Come on, come on, come on.
السلام عليكم عزيز مهمان مزمان لرمز عبد القدر بوامز خاندانه تويلر عشقلر مباري بسن ديزو دیکمز فرزند لرگ سن تويلر بريد تويلر مباري بسن توي اگتلر مزم ايلي يورتيگ ازمت قلدگن اگتلر بلسن توي اگتلگن برز مهمان مزمان لرمز يشكي فيديو قمشت قدلت قلمز تويلر مباري بسن مرحمت Allah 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 Allah
halkımız biladi. Elimiz biladi, halkımız biladi. Bekzat dostum, Bekzat. Abdikhanım, oğlum, oğla. Bekzat, Bekzat. Abdi Kadir'imiz, dostumuz. Yeni yurtka kançadan kança hizmeti sinyal insan. Bir an tane bir, ne dedi deme, kümünü kaldırma gen. Bir an tane kümünü kaldırmay, hizmetini kıyan insan. Bir şey yok. Muhammed'in maaşını bozuldu. Şu otamda maaşını söz deyemem. Ondan kıyım misin hizmetine boğraman degen joyu var. Dostumlar. Aşı değil. Çünkü ota razı, huda razı degen joyu var. Ve dostum otasını razı kıyım insanlara da bileyemem. Niye benim indi kogandı? Allah'ın özü biladı, Abdülkadir babam biladı, Bizzat dostum biladı. Bizzat, ünlemeyi kıldır. Benim yerine bitti. Abdülkadir Arif ustoz bo'lgan yurtimizning dunyoning ustuni ota bo'ladi.
bo'lib bilmasa xato qiladi. Ato otani ardoqlar ko'taring boshga. Bu sizga payg'ambar daho bo'ladi degan. Men Bigzat do'stimni, mana do'stim, do'stim, do'stim Bigzat do'stimni otani xizmatini qilgan yaxshi inson deb bilaman men. Hali Bigzat. Bigzat do'stim. Bigzat do'stim. Men yana kelgan do'stlar. Men yana kelgan do'stlar. Endi menga qara boshla. Bora endi onangiz rahmatlar. Bizni bilmaysiz. Eslasangiz kerak. Sig'magariga o'tib ketdi. Lekin men shukr qilaman. Men sizga rahmat aytaman boshlar. Bir kuna bilan kelgan inson sifatida rahmat aytaman. Otangizning xizmatini qilgan inson sifatida rahmat aytaman sizga boshlar. Chunki bugungi kun, mana bugungi ob-havo, bugunga buncha yomg'ir boshlar. Xudoyim taolo, Xudoyim taolo har kimga nasib qilmaydi uni. Har kimiz Xudoyim suygan bandasiga nasib qiladi. Siz Xudoyimni suygan bandasi ekansiz. Sizni tufaylidan biz ham shu yomg'irli bo'lib qoldik, qorli bo'lib qoldik. Mol Abqadir bobom o'tiribdi. Abqadir bobo, rahmat sizga. Keling bu yerga. Shunday bir insonda, shunday bir insonni voyaga yetkazganligingizga bo'lajon. Rahmat sizga bo'lajon. Mana shu bir inson tufaylidan elimizga mana shuncha baraka yog'ildi, narsa qildi. U nima dedi bu to'y munosabati bilan, boshqa narsa bilan emas bu. Bu bugungi mana shu kunning bu kunning barakasi tufaylidan gapirayotganingizni o'shlar. Rahmat o'shlar. Yaxshi kunlar bo'lib bizga o'shlar. Mana bu elning qoriga yaraydigan inson bu. Elning Yildin qoriga yaragan insonga Xudoim baraka berib turdi. Yildin qoriga yarash degan nima degan? Yildin qoriga yarash degani mana odam men borsam borsam xarajat qilsam 2 so'm qoladimi deydigan emas. Mana odamning yukini men aqib dersam shu bandaning dumog'i choq bo'ladimi? Shu inson rahmat aytadimi degan inson yildin qoriga yaragan inson bo'ladi. Bu foydani o'ylash emas yerda. Endi Abqadir bobo rahmat aytaman o'shlar. Abqadir bobo shunday sevimli bir yetuk inson voyaga yetkazganiga rahmat o'shlar. Shuni elni xizmatini qilib, elga bir baraka yog'dirib turgan seni insonga rahmat aytaman o'shlar. Bu safda nima turar? Bu safda joyda ma'lum. Bobolar turibdi, qabr kiraymiz deb turib. Bobolariga, buvolariga bitta navbat beramiz. Undan avval isha bo'lsin. Shiraysan. Kaaba qopqasida turgan ey posbon. Avval onalarning ochgan yo'llarin. Onalar foyiga tiz tushib ushalgan. Ko'zga sur tavof qil o'pgin qo'llarin. Hojar onamizning nidosi sabab Kaabada ko'z ochgan obizamzam ham o'ltirmish onaga qarab ne payg'ambarlar ko'zlaridan ham qavmimni ranjitib qo'ymayin sira. Tabut esib kelgan er zoti doim onalar bag'ri doim bishik jo hayot baxsh alalar aytar muloyim Kaaba qopqasida turgan ey posbon avval onalarning oskin yo'llarin onalar foyiga tushib ushalon ko'zga sur tavof qil o'tgan qullarin rahmat amalaringizga endi Yulduzday nur sasin, yaxshi qaraling. Agar chinar bo'lsang, chinar degasha, bevaqt uzilmasin biror yaproq. Rahmat o'shlar. Endi mana bu g'olob va sayyora mamasi bor, jasim yuboramizda. Mamasi ham bir gapirsa. Sal ishi demaydi, keti demaydi. Dunyoning shodligi yig'ilsa butun do'stlar degan ta'kidlaysiz. Assalomu alaykum, aziz davramiz qatnashchilari. Mana bugun bizga sinovlashimiz kelgan dasturxon yozuvchi kerakligi. Mana shu bizga sinovlashimiz farzandlari ham bittasi 10 ta qatatsin nasibsa, 50 qoldi bo'lsin. Hamisha to'ydan
yaxshi kundan bosh chiqmasin. Yaxshi kunlarda hamisha do'stlar ardog'da bo'lsin. Yaxshi kunlarda hamisha to'kisdivalikdan yashaylik, nasib qilsa. تولاقا بارك اما نتكسر خدایم یوزد بیسم یامبر بیسم کار بیسم یکی تیکی چکیم زور بیسم این آباد بیسم یه نبیتی نیست بیسم این همه نیم وای گیت کسی که من سوپر نده یه نبیتی نیست این ده کی ده سوال بیاد ات کی محمد یال مرسیجان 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 مرسیجان